odam olmaymiz, aka. Biz ko'rsatib qo'yamiz. Ha? Mana sog'liq so'raganlarga, sog'liq bozordamiz, sog'liqlardan katta kichkina harflardan bor ekan. Gala-gala. Qo'y bozorini qarang, hozir mana yo'l bo'lsa, yo'lni bo'yidan o'zi boshlangan to'polon bo'lib. Qo'y bozori ancha ichkarida. Bu yerda ana yo'lma-yo'l terib tashlangan mashinalar. Moskva hamda Moskovskiy oblastda yurtdoshlarimiz diqqatiga, registratsiya qilish kerak, registratsiyani prodleniya qilish kerak, patent olish kerak, INN olish kerak yoki pasport perevod qilish kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qilavering. Chegara kirdi chiqdi xizmati ham mavjud. Tayyor bo'lgan hujjatlaringizni siz yashab turgan metro bekatigacha yetkazib berishadi. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Islom Juroyev va siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun hozir 4-avgust sanasi, haftaning sizni olganim yo'q. Uchga safaram bo'lmadim deb chiqaraveribsan. Ab bo'lmagini. Qachon qaysini? Ashyoda o'tirib chiqaraveribsan. Odam bo'lmay qo'y yo'qsan. Odam bo'lmaymiz, aka. Biz ko'rsatib qo'yamiz. Ha? Ko'rsatib qo'y. Ha, bo'ldi, xo'p, men olganim yo'q-ku. Darrov qo'lingizni tirab olmadingiz. Xullas, bugun yakshanba kuni, haftani biz Namangan bozor qo'y bozor narxlarini ko'rib chiqmoqchimiz. Qo'y bozor to'g'risiga cho'zilib ketgan Qurbon hayiti arafasi nariyoqlargacha savdo nima deydi, ko'chada ham bozor bo'lyapti. Bugun bozorga kirmasdan turib bozor bo'lyapti nariyoqlardagilar. Hammasi bo'ldi. Mana katta-katta qo'chqorlardan, semiz-semiz qo'chqorlardan chiqqan bozorlar hammasi avjida to'g'risiga. Hamma so'ygan, endi xayrlikka to'g'risiga qo'chqor tayyorlayotgan, boshqa qilayotgan hammasini 27 qaysi monoma? Kattasi 27 yarimga kiribdi, berishmabdi mana shu katta qo'chqorni bugungi bozorda. Mana yerda katta qo'chqorlari boya turuvdi, ketib qolibdi shekilli. Yo sotilib ketgan qirg'iz soriga o'xshagan o'sha parodalari, ya'ni qirg'iz paroda deydi, o'shunaqa qo'chqorlar ham bor ekan mana bozorlar. Katta semizlarni hammasini to'ldirib qo'yishgan. Xullas, narxiga qiziq chiqsak, hozir bularini gaplashsam tayyorli savdo bo'lmayapti ekan, mo'jalga bormayapti deyishdi. Mana bu yerda kattasi bor ekan. Kattani so'rasam, mana shuni 27 2 million 700 ga savdo qilishibdi. 2 million 700 ga endi uni ham ehsonga olishsa kerakda so'ygan. Bu yerda mana takras cho'ntak yoplaridan. Bular mening o'ylashimcha 2 million orasidagi qo'chqorlarimizdan. Oxi nechga kirdi biz? 22. 22. 2 million 200 ga kiribdi buni. Go'shi ham qo'y ancha yog'li ekan, mana dumbasi past bo'lgani bilan eti ham zo'r ekan. 2 million 200 lik variantlardan ekanda bular. Semizroqlari, ozg'irroqlari bor ekan. Rosa ehson bop ekan. Mana sog'liq so'raganlarga, sog'liq bozordamiz, sog'liqlardan katta kichkina harflardan bor ekan, gala-galasi ham. Mana unda katta-katta chiroyli sog'liqlar bor ekan, mashinalarda 17-18 savdo qilishyapti ekan, berishmayapti ekan. Endi haqiqatdan bulari katta chiroyli ekan. Zoti ham yaxshi ekanda qo'ylar. Mana uni 2 million kam boryapti. Qanchaga kirdi mana shu aka? 2 million kam bor. Yo, bozor qancha berdi? 15.5. 15.5 ga berishmayapti. Katta savdolar. Mana o'sha 18-19 bo'layotgani bu. Sal yoshi o'tib qoldi shekilli qo'yimizni. Mana ham katta-kattalar chiroylisi bor ekan. Dumbalari zo'r ekan. Hammasi. Mana yosh ekan ama o'shasi. Ha, yosh. Nech pulga kiryapti mana shu? Ya, endi bugungi bozorda qancha kiryapti? 15 gacha boryapti, ha, narx jazman savdosi. 1.5 millionga
سیمز را ماشین دست سولوگ لر دوست دارم. این سیمزه؟ منو لر کنچه؟ اون یکی گه بارده مه؟ نه اون نشتن تپه دن بولاریم. بولاریم اون نشتن 1 میلیون 300 تن تپه دیگه. من اقدام من برگل است روبتن. بولارده بری 1 میلیون نوشتن که نصفت یافت دیشت باید گپ لشودم. اما همه سر سر سولوگلر هکن بولاریم. من یاشراق کوزلردن سولوگ کوزلر بولم. توگم اگه واریانت لاره چکو واره کن یکیم برگه 2 میلیون بریزگه بیاریش میادن. بیرون گی سال داشتی 2 میلیون بریزگه چکو ماشین ده یاشراق کوزلر. من لاره کت را کت لاره گنجی کرده. 2 میلیون کم بود؟ 2 میلیون چپو نه ما؟ آه چپوگه 2 میلیون سال داشت ولی شدی بیاریش میادن. سولوگلر بودن. من کت را کوچک کردم از یکی از 8 گیگ کرد 2 میلیون 8 گیگ. دنبالاریم یا شکن؟ اما از ما ایت بالاتر کن یعنی گوش آه شیم از اکنون ده ویده اینجا وقت باخش کن که دخواه سانه اخسان یک کروال کشنا کلار دام نه یکی اینجا یه میگن که آل داده توخت میترگن که نه من یه نسل کل ارزش رو آدم بار نیت پول کنم هستن. آنها کیش 18. 18. بر میلیون 18 گه بیار میفسم. بیار بر میلیون 18 گه. توریسم زیان گلاده. یکی نمیکی گاو گام میسن. آه نه سینیم با پلاس سودا گلش بیو سینام یکی نمیکی لکویده مسافر کسان سوری سان. مانوسانه 2 میلیون گه سوری اترود بیاریش می اترود آزه 19 بر میلیون 19 سودا گلش. و نه خلا خازه. یا آشپیت ما ازت هم میسن. حالا کینگا یا خم بود. آشنیم اون 15 یارم که بیرمه. 15 یارم که من بیرمه یابد. دنبال سالکات تر آگه 15 یارم که سال داخل شد یابد بیرش میاد که. پس پس بوم ایدم او. بوم اونو کج فرو لرچه. لاد بیل میادم نش بدن تو. آقا اش نیش بله کرد خورا است آقا ما خورا نیش بله کرد نه یکی نمی تور گه 2 میلیون توریز گه ما بیان سیم زاگن نه یه دانچه آخری کن سیم زاگن نه چه کار پوی بازار دکاره گه از من یول بوسه یول دو بویدن میشه باش لنجن تو پلان ولی پوی بازار او آنچه چی کرده داشت دیگر دارن یول میول تیرب تاش لنجی ماش کلر کرال ما یابد یورپ اتیش کیم بول یابد همه اخسانگا خوش کارلر دن آلش یابد آزمون اگه لکن دن بسکت دیگه کاتش ماش نکیل ده نیش بله کرد اگه شکت دست سودا بود سودا خلیش میاد یک تامانگ خویلی عتیر داشتیش که خوی بازار تو خوش کار همه از خوش کار بده خوش کار من برجب ارتش را خوش کار لردن یعنی جوبگه یکی من ساکس یک خرخ ساکس 2 میلیون ساکس 2 میلیون توریزدن پول بیاریت کنن 2 میلیون توریزدن آش خوشکارلار بیش میاد منو کتته نه یکی من 7 یارم گه 2 میلیون 750 که سودا خلیش بیش میاد دنبال سیم کتته کیم بیان کتته لار دنم کب منو نه 25 که 2 یارم میلیون گه از استدیل سودا خلیش میاد کنارن سیتاشه بیرون دیشه